Chorbog'i bola. اینجا سمرقند. Xushro'y است. Menda chemadan yo'q. Kechga qaytaman deb o'yladim. Kelib joylashdik. Musayev Muzaffarxon. Qarang, nimadir neytumi? Hozir resepsiyonda pasportimni bersam, bu familiyaga chiqmayapti deyapti. Sababi ikkita S, ikkita Z qilib qo'yishdi Musayev Muzaffarxonda. Noto'g'ri yozilgan ekan. Ha, harfda adashib biz kechirasiz deyishdi. Musayev Muzaffarxon M2 brendi shundan kelib chiqqan ism familiyam M2 double M. Hop, kelib mehmonxonaga joylashdik. Endi forum bo'ladi. Forum Urgutda bo'lib o'tadi. Eshik nimaga chiqish eshigi mana? Nimadir niyatda ochadi. Eshik nimaga? Qo'shninikiga aloqa menga maxfiy xona berishib shekilli. Bu eshik nimaga? Chiqish eshigi bu yoqda. Assalomu alaykum. Aka, qo'shni xonasiga nimaga eshik qilingan? Eshik qilingan? Ha. Ochiqmi? Ha? Yo'q, O'zim ochsam bo'lar ekan-da, u ham o'zi tomonidan ochar ekan. U nimaga u? Ha. Birlashgan, ha? Ha. Ikki tomondan ixtiyoriy ochilar ekan-da bo'lsa bu. Ko'proq bo'ladi. Oilalar birlashgan ekan maqsad. Ikkala tomondan ham rozilik bo'ladi. Keyin ochilar ekan eshik, keyin katta alohida xona bo'lar ekan. Bu ham bir yangilik. Hay. Samarqand.